Assalomu alaykum obunachilarim, mana Nexa, mana Spark, Nexa 1, Matiz, Sparklar, Lacetti'lar qatorida, mana 2015-yil mokri asfalt jentiramiz, mana holatlari. Jentira mokri asfalt 2015-yil mana holatlari. Holatlari yaxshi mana. Mana holat poliklar bor, mana mexanika konditsionerlari bor, mana holatlari, mana chexol qo'yilgan barlari bor, mana holatlari. Mana holatlari yaxshi. Mana yaxshi qismlari. Zapaskalari bor. Holatlari yaxshi mana. Mana holatlari jentiramiz 2015-yil. Holatlari. Balonlari yaxshi hali. Yumshoq balon ekan mana. Kirlovlar qo'shilishi mumkin. Ahamiyat beriladi shu joylarga. Motor holatlari mana. Konditsionerlari bor mana. Gidravlikalari 1.5 motor. Mana holatlari. Probeg 98 ming yurilgan ekan. Hop. Mana nomerlari. Nech bu qilishlar ekan mana? Endi keldik. Ha, nech bildingiz? 9500 so'rayapsiz. 9500. Kami bormi? Kelishtiramiz. Bank orqali. Bank 3 yildan 5 yilgacha bank ham qilib beraveraman. 3 yildan 5 yilgacha bank, ha? Boshiga? Endi o'sha hali narxni kelsa shunga qarab bankga chiqazib beradi-ku. Ha, chiqazib berishadi, ha? Peronachalni oyiga qanchadan to'g'ri keladi hammasi. Ha, mana. Notaris orqali, ha, hammasi. Через нотариус сразу. Сразу. Shu yerda hal bo'ladi. Shu yerda yarim soat, 1 soatda hal bo'ladi, ha? Xudo xolasi. Mana holatlar. Mokri asfalt 2015-yil. Garantiya bank orqali bersa ham berar ekanlar. Mana holatlari. Mana petno bormi? Yo'q, yo'q, toza mashina. Petno yo'q, toza hammasi. Korobka xadovoy chotki. Hammasi yaxshi. Olish kerak, minish kerak. Olish kerak. Rasoti yo'q, ha? Rasoti yo'q. Benzinni quyib gazni bosish kerak. Holatlar. Mashina bor-a? Mashina bor. Mana, mashina nomer telefon qilsanglar, bemalol gaplashasizlar. Bu oq rangda ekan, oq jentiramiz. 2019, ha? 2019, 95 ming yurilgan. 95 ming yurilgan ekan mana holatlari. Orqa tonirovka qilingan. Orqa tekin tonirovka? Tonirovka tekin orqa. Mana orqa tekin tonirovkalari ruxsat berilgan o'zi. Ahamiyat bermaysizlar, stol bor ekan. Bu ham mexanik ekan. Mana holatlari, konditsionerlari bor. Mana holatlari yaxshi. Holatlari gaz bor. 4-chi pakalayni gaz ekan, ha? 4-chi pakalayni gaz. Zavod, o'zing zavodskoy bo'lgan. Holatlari mana. 2019, 95 ming yurilgan ekan. Mana holatlari. Mana holatlari yaxshi. Mana. Ammo yo'qotki. Holatlari. Mana holatlari. Mashina nomeri siz hozirga. Mana. Hop. 15. 11.5 ming deyotgan ekansiz, mana 11.5 yozilgan ekan. Kami? 10 ming atrofida, 11 ming atrofida, to'g'rimi? Real olamiz 11 ga beraveramiz. 11 ga. Bu ham shu bank orqali. Bu ham. Variantli bor. Mana holatlar. Suyagi bat butun, ha? Suyagi butun. Kraska, petno. Libo. Xohlagan ustaylarni olib kelib, mashina toza deyotdilar, javob. Balonlari yangi hali. Mana holatlari. Bemalol qo'rqmasdan ustiga olib kelib ko'rsatsanglar bo'ladi. Oq rangda. 10700 qilish. 10700 qilishda mana. Agar Riani olamadigan odamlar 11 mingga berib yuborar ekanlar. Rasoti orqa tonirovka qilingan holatlar.
Assalomu alaykum obunachilarim. Mana Lada Pro 2 ekan. Holatlari yaxshi. Bu stalniy rang ya bu? Ha, delfinmi bu? Ha, delfin rang ekan bu, mana holatlari. Mana balonlar yangi kirlovlar. Hammasi shunga e'tibor qilasizlar kirlovlarga. Hammasi. Yo'q, gullagan joylari yo'q. 2015-yil 143 proveki bor ekan. Xolasi, holati mana. Mana holatlari yaxshi. Telefonlari bor. Mana holati. Tixol taqilgan. Holatlari zo'r. Barlari bor. Mana. Ikkita oldi sizning abagrep bor. Ikkita oldi sizning abagrep bor ekan-a? Abislari bor. Mana gaz qo'yilmagan bu. Mana holatlari. Nech pul qilishdi buni? Har qilish nech pul deysiz? 7200. 7200 kami? Ko'ramiz. Ha, telefon qilsak kelishasizlar. Motorni ko'rsak bo'ladimi? Ochiqmi? 106 kuchi, necha? 127. 127 motor, 106 kuch motor ekan. Holatlar. Nomeringizni ayta olasizmi? Nomeringizni. Manami? Mana. Nomerni. Ko'rsatib beray. 97-703-77-13 ekan. Mana shu nomer telefon qilsanglar. Okay, bilan gaplashib olaverasizlar, baraka qilib. Holatlari yaxshi. Karobka xadoylar qanaqa? Yaxshi, krasspetni yo'q. Suvegi butun, ha? Suvegi butun ekan mana. Karobka xadoy ishi yo'q, karochi to'g'ri mana. Nima ishi yo'q, olib qaytasizlar bo'ldi. Aybi shu. Mana.